Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men usta Arslonbek. Siz Fazli Tunikafon kanalimizni original versiyasini tomosha qilyapsizlar. Do'stlar, yana bir obyektimizda ish jarayoni ketyapti. Yana har doimgidek men sizlarga, ya'ni yangi o'rganayotgan ustalarimizga va uy egasiga karkaslarini ko'rsatib bermoqchiman va ish jarayonini razmenlari bilan ustalarimizga, yangi o'rganayotganlarimizga tushuntirib bermoqchiman do'stlar. Xo'p, qadrdonlar, bu yerda atrofiga mana bu yeriga polnosti rover gulimiz bo'ladi. O'yma MDF'dan qilsalar ham bo'ladi, Alkafondan qilsalar ham bo'ladi. Xo'p, Alkafon varianti 350 ming so'm bo'ladi, MDF varianti 250 ming so'm bo'ladi. Uy egasining xohishiga qarab qilib berilaveradi bu narsa. MDF'da endi bilasizlar, vlajnost ko'payib ketsa, o'ta ham namgarchilik ko'payib ketadigan bo'lsa, ishib ozgincha o'ynash ehtimoli bor. U ham ehtimoli. Alkafon deyse unaqa narsalari bo'lmaydi do'stlar. Xo'p, endi razmerlarda karkaslarini, sxemalarini sizlarga tushuntirib bersam. Xo'p, bu yerda birinchi o'chirda do'stlar, mana bu profillarda chiqarib olasizlar. Razmerda diagonallarni polnosti chiqarib olasizlar. Mana shu razmer chiqarib olganingizdan keyin mayda ham profil bo'ladimi sizlarga? Prosta tushuntirib ko'rsatib berish uchun ishlarimni bu yerda to'xtatib qo'yganman. Ustalarımız nari tamamında iş getirdi. Bu yerden kürsatı bu tam. Hop. Avalo birinci oturtta bu yerde mana bu mana bu profil. İki o profiller tort bolunadı. Divoldan 9 cm kaçırsayız. Mana bu karniz yok getirdi. Mana bu açıq cayını. Bu yerde kegin oralıq santimetri. Mana bu profilden profil geçe 27 cm olad. İçki tiliden oladigan bu siz. 31 santimetreye olasız, roverde ise 30 santimetreye yakıganingizden keyin mana bu oralığa tepadan şimdi solup koyuveresler dostlar. Hazır meslerge profilde görünürsene ham çüntürüp denem, mana körsatı veremen. Hop, mana bu profil, ortası deki mana bu profil. Mana şu kange boladı, mana bu yerde yam tıl boladı dostlar. Mana şu joyge rover koyuladı. Bu tamon ise mana bu yerga nakanechni qatirladi, kelib nakanechni qatirganingizdan keyin shaxmatlar kelib mana shu yerga. Ya'ni mana u kelayotgan shaxmatlari mana shu joyiga to'xtaydi. Endi mana bu profil esa mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Buni orqa tomoniga tili kerak emas. Mana shu joydan qilsanglar bo'ladi. Mana bu qovurg'asini ushlash uchun, listni o'zini ushlash uchun mana bunaqangi katta mana bunaqa katta til kerak emas bunga. Mana shunaqangi yasasangiz bo'laveradi. Xo'p, buni orqa tomonini mana shu yerdan qatirasizlar. İçki tomonini esa mana bu tilidan qatirib qo'yasizlar do'stlar. Bu yerga karkas bunaqasiga qo'yilgandan keyin mana shu yerdan qatirib qo'yasizlar. Bunikini ham xuddi shu yerdan va bu yerdan. Mana shunaqangi holatda bo'ladi do'stlar. Polnosti diagonalini chiqarib qatirib olasizlar. Undan keyin oxirida karnizi qatirladi bu yog'iga. Bu yog'da esa shaxmat har doimgidek sentrovkadan ikki tomonga tarqatib yuborasizlar. 26,5 dan karkasi to'qilgan, bir qari ichki to'qilgan bu karkaslari. Xo'p, bu kelib karniz shaxmatlar nakanechniga mana bu profilga qadalib to'xtaydi. Bu yerda esa o'rtasida bitta oyna profil bor. Oyna komplektdan lustradan ilib beramiz bu yerga. O'shini ham xudo xolisa video qilib tushuntirib berishlikka harakat qilaman. Xo'p, bu yerda shaxmat terib olganingizdan keyin lentalarni tortasiz, do'ptalarni qatirib qo'yasiz. Bo'ldi. E oxirida mana bu yerga orqasidan xohlasangiz list qo'yib olasiz, xohlasangiz oq MDF'dan qo'yib olib turib, keyin ikkinchi MDF o'yma guldi mana bu yerdan shunday solib qo'ysanglar bo'ladi do'stlar. Mana shu holatda ishni yakunlatib qo'ysanglar bo'ladi. E bu yerda mana bu o'stirmalarni, tarnovlarni ham qilib beramiz. Tarnovlardan keyin mana bu yer karniz tushgandan keyin mana bu peshona xorisini ham o'rab beramiz do'stlar. Mana shunaqa bo'ladi. Endi narigi tomoni esa oddiy patolog bo'ladi ekan. Mana shuning uchun mana shu yerda to'xtatib qo'yyapmiz. Bizni kanalimizni kuzatib boringlar. Inshaalloh bu obyektimizni to'liq bitgandan keyin sizlarga ko'rsatib beraman va mana shu videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, mana shu obyektni yoki mana shu fasonni men sizlarga rasmini qo'yib o'taman do'stlar. Endi bu yerda ya'ni zina bo'ladigan joyda mana shunaqa joy bo'ladi. Bu yerda
shaxmatdan eng qo'shrombek qilib beryapmiz. Do'pchalarni yulduzchali qilib beryapmiz do'stlar. Bu yerda ozgincha ishlari bor, bu yerda ham yangilik qilamiz xudo xolasi. Ko'rasizlar, inshaalloh bizni kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa bir donagina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar.